beshinchi amaliyot lokomotivlarga bo'lgan talabni aniqlash temir yo'l transporti lokomotiv xo'jaligi foydalanish xarajatlarining asosiy qismini tashkil etadi o'zbekiston temir yo'llari aksionerlik jamiyatida jami foydalanish xarajatlarining o'ttiz besh foiz ulushi lokomotiv depolariga o'n ikki foiz yoqilg'iga va o'ttiz foiz elektr energiyaga to'g'ri keladi rossiya temir yo'llarida ham bu ko'rsatkich o'ttiz foizni tashkil etadi bu ko'rsatkichning ijobiy tomonga o'zgarishiga asosan yangi resurs tejamkor texnika va texnologiyalarni joriy etish hamda mavjud lokomotivlardan samarali foydalanish orqali erishish mumkin chunki mavjud lokomotivlardan samarali foydalanmaslik oqibatida nafaqat lokomotiv xo'jaligi foydalanish xarajatlari ortadi balki jo'nashga tayyor poyezd tarkiblari lokomotivlarni kutib qolish holatlari kuzatiladi jahonda temir yo'l tizimida poyezd lokomotivlarini ekspluatatsiya qilish texnologiyasini ishlab chiqish aylanish va almashish punktlarida poyezd tarkiblarni lokomotivlar bilan ta'minlash usulini takomillashtirish lokomotivlarning saxira harakatini kamaytiruvchi avtomatlashtirilgan boshqaruv tizimlarini yaratish chegara postlari mavjud temir yo'l stansiyalarida lokomotivlar harakatining moslashuvchan usullarni ishlab chiqish muhim vazifalardan biri hisoblanadi o'zbekiston lokomativ deposi bugungi kunda o'zbekiston temir yo'llari aksionerlik jamiyatining asosiy korxonasi sifatida yo'llarda yuk tashishning qariyb ellik oltmish foiz hajmdagi ishini bajarib kelmoqda yagona dispetchilik markazi o'zbekiston temir yo'llari aksioanerlik jamiyati hududidagi barcha harakat tarkiblari va poyezdlar ustidan tezkor boshqaruvini tashkillashtiradi va uning asosiy vazifalari sifatida quyidagilarni sanab o'tish mumkin rasmda poyezdlar harakatini avtomatlashtirilgan boshqaruvidagi o'zaro bog'liqlik ketma ketligi ko'rsatilgan ushbu rasmda keltirilgan loyiha asosida o'zbekiston temir yo'llari aksiynerlik jamiyatining aksariyat elektroozlarni harakatini kuzatuvchi va o'z xotirasiga aks ettiruvchi jps platforma bile, balki, e, tizimi yo'lga qo'yilgin ushbu dastur nafaqat onlayn kuzatuv bilan balki temir yo'l tizimi sohalarini yo'nalganligiga qarab ma'lumotlar bazasi qayta shakllantirish jumladan poyezd dispetcheri yuk ortish va tushirish hujjatlarni rasmiylashtirishdagi joylarda kuzatuv olib boruvchi xodimlar faoliyatini kuzatuvchi va ko'pgina boshqa imkoniyatlarni o'ziga jamlaydi birinchi rasmda shu sun'iy yo'ldosh harakatdagi obyekt yagona dispetcherlik markazi maxsus server ma'lumotlarni mobil operatorlarni antenasiga uzatish ma'lumotlarni maxsus kabela orqali yetkazish svetofor va ka boshqarish o'z vaqtida chorlaydi sun'iy yo'ldosh harakatdagi obyektni kuzatadi va uni ma'lumotlar mobil taig uzatiladi u yoqda maxsus serverga uzatiladi ma'lumotlar maxsus kabel orqali yetkazish yagona dispetcherlik markazi maxsus servisdan serverdan shu harakatdagi obyekt haqida ma'lumotlarni oladi lokomotiv aylanmasi tortuv yelkasida bir juft poyezdga lokomotiv tomonidan xizmat ko'rsatish muddati lokomotivning umumiy aylanmasi deb ataladi va quyidagi formula orqali hisoblanadi bu yerda tortish yelkasining uzunligi kilometrda bu uchastka tortsh yelkasi bo'yicha o'rtacha uchastka tezligi t o'z asosiy depoda lokomotivning turish vaqti to aylanma depoda lokomotivning turish vaqti bu formulamizda t o'z va t o turish vaqti t ni bajarish ekipirovka ishlarini kutish vaqti hattoki rejaga kiritilmagan xizmat ko'rsatish va ta'mirlash ishlari vaqtini o'z ichiga oladi o'z vata turish vaqtini me'yordan oshishiga yo'l qo'yilmaydi har bir vaqt elementi xronometraj kuzatuvlar asosida yoki hisoblash yo'llari orqali o'rnatiladi